Ma'lumki, farishtalar Alloh tomonidan odam atodan ilgari yaratilganlar va ular doimo Allohni hamd etib ibodatda bo'lganlar. Shunday sharoitda insonni yaratishdan maqsad nima edi? Bu albatta avval ham takrorlangan savol. Farishtalarni o'zlari ham Alloh subhanahu va taologa demak, odamni yaratish haqidagi xabarni eshitganlaridan keyin Parvardigor olamga sen bu yer yuzida qon to'kadigan bir zotni yaratmoqchimisan ey Parvardigor? Halbuki biz senga tasbih aytib ibodatingni qilib turibmiz-ku degan ma'nolardagi gaplaridan bilib olamiz. Albatta, odamni, ya'ni farishtalarni yaratib qo'yib, orqasidan odamni yaratishni ulkan va buyuk bir hikmati bor. Buni albatta Qur'oni Karim Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan tushunib olamiz. Parvardigori olam insonni yaratish ila o'ziga xos bir zotni yaratib, ana shu zot orqali o'ziga bo'lgan iymonni sinovlardan o'tgan holda yer yuzida qaror topishini iroda qilgan. Agar kavundagi o'zimiz iymon keltirgan mavjud narsalarni bir mulohaza qilib ko'radigan bo'lsak, ulardan bir turi ushbu savolda kelganidek farishtalar bo'lib, ular odamdan ilgari yaratilganlar va doimiy ravishda Allohga ibodat qilib, Allohga hamd aytib, Allohga tasbih aytib turadilar. Shu bilan birga farishtalarning xususiyati shuki, ular o'zlariga buyurilgan ishlarni bo'yin tovlamay qilishga moslab yaratilgan zotlardir. Farishtalarda nafs ma'nosi, xohish ma'nosi, ishtaha ma'nosi shunga o'xshagan insonlarda bor, holatlar yo'q. Ular bir nuroniy narsalar bo'lib, ana shu insonni hojati tushadigan, shahvati tortadigan, havoyi nafsi istaydigan xohish va istaklardan Alloh taolo tarafidan xoli qilib yaratilgan. Ular ana shunaqa narsalarga mutlaqo demak burilmaydilar, balki o'zlariga nima amr etilsa ana shu amrni bajarish bilan mashg'ullar. Ikkinchi bir demak yer yuzida bu dunyoda mavjud narsa hayvonot olami, jonli narsalarning ichida. Hayvonot olamida biz avvalgi zikr etilgan farishtalar olamidagi narsadan mutlaqo aks holatni ko'ramiz. Hayvonlarda demak tana bor, jon bor, hayot bor, lekin ularda faqat qorin to'yg'izish, shahvat qondirish, o'zini nafsini demak orqasidan yurish tabiati ila yaratilgan mahluqotlardir bular. Ularda demak undan boshqa holatlarni mulohaza qilib bo'lmaydi. Ana shu o'ziga demak moslab yaratilgan sharoitda o'sha sharoitdan chiqa olmagan holda yashab boradilar. Endi Alloh subhanahu va taolo insonni yaratdi va insonda ham farishtalarda bor, ham hayvonot olamida bor xususiyatlarini joyladi. Inson hayvon kabi jinsga moyilligi, havoyi nafsga moyilligi, shahvat qondirishga moyilligi, shunga o'xshash bir qancha istaklar bilan qo'shib yaratilgan. Shu bilan birga hayvondan farqli o'raroq insonga Alloh taolo aql bergan, vahiy yuborgan, ta'limotlarini nozil qilgan. Ana bu yerda demak farishta kabi inson dunyoning hoyi havasi, shahvati, lazzatlaridan xoli bo'lib yashashga moslanmagan va hayvonlar kabi faqat qorin to'yg'izish, jinsni qondirish yoki shunga o'xshaganlarga ham qilinmagan, ikkovi tarafga ham demak qobiliyati bor shaklda yaratilgan. Va shunda demak
o'zidagi hoyi havasni yengib, o'zidagi shahvatni yengib, o'zidagi jismoniy talablarni yengib turib, Allohni aytganini qilib borishligi insonni Allohni amriga doim bo'ysunishi va bu amrni yo'lidagi uchraydigan to'siqlarni yengib borishi ma'nosi bor. Ana shu ma'no ila, demak, yer yuzida Alloh subhanahu va taologa bo'lgan iymon va Alloh taoloning amriga bo'lgan itoat, ibodat sobit bo'lishi ko'zlangan va inson Alloh taoloni yer yuzidagi o'rinbosari qilib qo'ygan. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo insonni odam jinsini yaratish niyat qilganda farishtalarga aytganda auzubillahimna shaytonir rojim inni ja'ilun fil ardi xalifa degan. Albatta men yer yuzida o'zimning o'rinbosarimni yaratmoqchiman, qilmoqchiman degan Alloh taolo. Bas shundoq ekan Allohning o'rinbosari bo'lgan inson Allohning amrida qoyim va doim bo'lib, Allohning irodasini yer yuzida sobit bo'lishi, Allohga iymonning yer yuzida qaror topishi va Allohning amrini yurgizishi ma'nosida bo'lgan. Bas shundoq ekan inson agar o'zidagi hayvoniy xususiyatlarni jilovlab, malakiy, farishtaviy xususiyatlarni ustun qilib, iymon, e'tiqod, ibodat, husnul xulq va yaxshi amallari bilan o'tadigan bo'lsa, farishtadan yuqori darajaga erishadi. Chunki farishtalar haligi shahvoniyat narsalarini yengishga, demak, ehtiyojlari yo'q, chunki ular aslan tabiatlarida ibodatga moyil qilib yaratilgan zotlar. Inson esa ana shu talablarni, rag'batlarni, xohishlarni, istaklarni, havoyi nafsini jilovlab turib, ularni yengib turib, Allohning aytganini qilgandan keyin albatta farishtadan afzal bo'ladi. Aksincha, aqli bo'la turib, diniy ta'limotlarga ega bo'la turib, bu ta'limotlarga ham aqlni talabiga ham javob qilmasdan hayvon kabi faqat yemoq, ichmoq u jismining talablarini qondirmoq orqasidan ketib, Allohni unutib iymon keltirmasa, Allohni aytganini qilmasa, ibodatini qilmasa, hayvondan past darajaga tushib qolishi bor. Demak, Alloh subhanahu va taolo farishtalar bo'lib turib, ular o'z zotining ibodatini qilib turib, hamdini aytib tasbihini keltirib turganlardan keyin ham odam deb atalmish inson zotini yaratishidan maqsad, aligindek ulug' bir maqsad yer yuzida Parvardigori olamning o'rinbosari bo'lishi, Allohga iymon qaror topishi, Allohning amri yurishi, ibodati bo'lishi kabi buyuk bir ma'nolarni, demak, taralishi maqsadida, hikmatida yaratilgandir. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni Allohga iymonda, ibodatda, amali solihda bo'lishimizni nasib qilsin.